Assalomu alaykum Instagram obunachilari, yaxshimisizlar? Xudo xolasa mana sovliq qo'ylarni, dodalarni olib kelib qo'yishibdi. Hayotillag'amni firmalariga keldik mana. Xudo xolasa Idilboy degan. Idilboy zotlardan kelibdi. Arashan, Idilboy hammasidan sovliq qo'ylar, bo'g'oz qo'ylarni hammasidan bor ekan. Xudo xolasa mana bo'ylari, hayotillag'am buni bo'ylarini necha beramiz aka? 90 bo'ylari. Bo'ylari 90 plyus ekan, plyus. Olishaverar ekan. Hop, obunachilarimizga buni nech pul qilib berasiz, Hayatulla aka? 1200 dan. 1200 dan. 2400. Ha. Bizda Qonida bolasi bor. Qonida bolasi bor. Bir 20 tishlari ekitishdan. hali yosh, tishlari ham o'ta yosh ekan mana. Hop, 20 kun, 25 kun yop-yo'g'ida tug'ib beradi. Ham e'tibor berishaversin. Quloqlari ham mana o'ta go'zal narsalar mana. Qo'ylarimiz o'ta go'zal ekan, turuvi ham o'ta cho'tki. Yebichariga bir hafta kafolati bor ekan. Hop, kelaverasizlar. Instagram obunachilari nomerlarimiz taglariga yozib qo'yamiz. Telefon qilishaverasizlar. Dastlabkasi vodiy bo'ylab o'ta go'zal qo'ylar mana.